Barchaga assalomu alaykum. Demak, bugun sizlar bilan oddiy kasrlarga umumiy maxraj berib, ularni hisoblashni o'rganib chiqamiz. E'tibor beraman, juda ham sodda ko'rinishdagi kasr. Agarda maxraj bir xil bo'ladigan bo'lsa, umumiy maxraj mana shu maxrajni o'zi tanlanadi, 5 ni o'zi tanlanadi. Shunchaki suratni qo'shib qo'yamiz, xolos. Demak, 3 taqsim 5 ga teng. Qaytaraman, maxraj bir xil bo'lsa, o'zini yozamiz, suratni qo'shish kerak bo'lsa qo'shasizlar, bo'lmasa ayirasizlar. Mustaqil o'zligi mana bu misol qoldi. Ikkinchi misolga e'tibor beramiz. Agar maxraj har xil bo'lsa-chi desa, maxraj har xil bo'lsa, katta ehtimol bilan ko'pincha kattaroq maxraj umumiy maxraj sifatida olinadi. Ya'ni 16 ni yozib olamiz. 16 8 ga bo'linganligi uchun rostdan ham umumiy maxraj 16 bo'lgan ekan. Bo'lamiz javobi tepaga 2 yoziladi, bo'lamiz javobi 1 tepaga yoziladi. Va mana bu ikkalasi ko'paytiriladi. 5 kere 2 10 ga teng, 1 kere 1 1 ga teng. Ikkalasi qo'shiladi. 11 taqsim 16 ga teng. Demak, ikkinchi misol o'ziga mustaqil qoladi. Xudo xolos, keyingi videolarimizda sizlar bilan bundan ham murakkabroq kasrlarni ko'rib chiqishga harakat qilamiz.